Voy sekirib o'tadi aka. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli fermer xo'jaligi vakillari. Hozir biz O'rta Chirchiqda turibmiz. Bugun 9-may soat 7:30 kechki. Mana bu yangi Turkiyadan kelgan Argen Ultra o'g'itini sinovini qilmoqchimiz. Bu yerda hozir 34 midi? 34 gektarlik karta bo'ladi. 34 gektarlik maydon. Bu yerga hop 3 dan bir qismiga Argen Ultrani gektariga 2 litr hisobida sinov qilamiz. 3 dan ikkinchi qismiga gektarga 3 litrdan sinovlarni qilamiz. 3-chi qismiga bo'lsa gektarga 5 litrdan sinovlarni olib boramiz. Hozir paxtani holati hop 10-15 santimetrlik 4-6 chimbar chiqargan holatda turibdi. Holatlari yaxshi, o'rtacha. Xitoy chigiti. Chigitning nomi nima edi? Zao 78. 78. Xitoy 78 navi. Rivojlantirishga o'g'itlarni hozir ishlovlarni beramiz. Ishlovdan keyin ildizlari qanday rivojlanyapti, ekin qanday o'sha chimbarklarni chiqaryapti, rivojlanyapti, o'syapti, semiryapti, umumiy xulosalarni keyin hop, bundan keyin 5-7 kundan keyin yana bitta sinovlarga kelamiz natijalariga. Ana undan keyin taxminan 15 kundan keyin, yana 20 kundan keyin, yana 1 oydan keyin xullas oxirida hosildorlikka qanchalik ta'sir qilyapti. Yakuniy xulosaga yana bitta kelamiz. Bu yer hozir men qayerda turibman aynan, qaysi fermer xo'jaligi vakillariga tegishli, uni oxirida aytaman. Natijalarda aytganimdan so'ng, xulosalardan keyin qaysi fermer xo'jaligiga tegishliligini aytib o'taman maydonni. Yoqub aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, siz ko'pincha shu yerda bo'lasiz aka. Rahmat. Salomat bo'ling. Siz shu yerda ko'pincha bo'lasiz aka. O'shanga bir o'zingizni qandaydir fikrlaringizni, misol uchun bu yerda ancha paytdan beri bu fermer xo'jaligida, keyin oxirida aytaman, uni aytmay turasiz. Fermer xo'jaligini. O'shanga bir fikrlaringizni aytsak, biz bilan anchadan beri ishlab kelyapsiz. Mayli, natijalarga oxiridan o'qilamiz. Xullas, Argenni ishlatib ko'ramiz aka. Nima deysiz? Oldin ham Petrachamni 2 yildan beri ishlaymiz, Petracham bilan ishlayman. Dorilarni o'zim sochaman, effektlari hammasi yaxshi, zo'r. Ekogelni ham ishlatganmiz, boshqa dorilarni ham. Mana yana yangi dori kelibdi, buni ham ishlatib ko'ramiz. Petracham ishonchli, har doim biz birgamiz. Mana shu 28 yildan beri dalada shu faqat dori bilan ishlayman, dori sochaman. Petracham yaxshi. Xudoga shukr, 2 yildan beri birga ishlaymiz. Yaxshi, dorilari hammasi, effektlari yaxshi. O'zingiz bilan birga endi Argenni. Mana xudo xolasa Argenni proba qilib yana yangi dori kelibdi Turkiyadan. Buni ham xudo xolasa sochib, effektlarini ko'rsatamiz xudo xolasa. Birgalikda, xudo xolasa. Birgalikda ko'rsatamiz. Bo'lmasam dorilarni sepib borsak aka. Boshlaymiz ha? Ha, boshlaymiz. Ketdik aka. Aka, o'tak paqirlan oldiga. Ha, bo'ldi. Ketdik, o'sha yerda tayyorlaymiz. Merka kerakmi bunga? Ha? Merka 2 litrlik merkamiz bor. Metkami? Merka. Hozir. Bir borib kelishimiz mayda. 4 gektarga mo'ljalab solasiz-da. Bitta zapravkani 2 gektarga sepishimiz kerak. Ha, 2 gektar qilamiz. Bir boshiga bor. 4 gektarga 5 litrdan 20 litr qo'shishimiz kerak. Mana 10 kilo ekan. 25 kilo 20 litr. 20 litr, kilogram 25 ekan. 25 kilogram 20 litr. Hop, bu 5 litr. Ya'ni kiloga hisoblasa 25 kilo. Litrga hisoblasa 20 litr ekan. Demak, 20 litr aka gektarga hozir birinchi o'sha boshidan boshlaydigan bo'lsa, gektarga 5 litr hisobida 4 gektarga 5 kira 4 20. Mana shu bitta 20 litrni og'darib olamiz aka. Mana shu. Traktorga olib boramizmi? Undan qo'shasizmi undan? Yo'q, traktorga. Keyin aralashtirish yaxshi imkoni bor aka. Bo'ldi. Ketadi. Qurtashini ham bir ko'rib olasan. Ha, bitta ko'rib olaylik. Bitta tekshiramiz, olavering. Bordalak. Zo'r aka. Hozir test qilib olyapmiz, tekshirib olyapmiz. Har bitta o'sha nasatkalar chiroyli ishlayaptimi yo'qmi? Sepisi qolgan normal hammasi. Mashina purkaydi. Ha. Normalmi? Zo'r aka. Orqa-orqa yuraman-da. Ha. Bo'ldi, orqa-orqa yurasiz. Maydonni boshidan boshlaymiz. Sen yaxshi kadrga olingiz. Bo'ldi. Akam yaxshilab oling. Film gapirayin deydi. Film gapirayin deydi. Akagiz. Boyvachchangiz. Ha, xotirjam qo'shilib olsin deyapman-da.
Ha, bo'ldi. Akalar, bitta zapravkamiz 800 litr suvni olar ekan. 800 litr suvga 20 litr qo'shdik. Har bir gektar uchun 5 litr hisobida bitta 800 litr suv zapravka traktor o'sha kapalik qanoti deydi, shtangil deydi, boshqa deydi, xullas 4 gektarga sepadi. Gektarga 200 litr suv degani bu. Sinov shunaqa qilinyapti. Yoppasiga hammasiga shunday bo'ladi. Birinchi bo'lim, ya'ni umumiy bitta karta, birinchi qism 3 dan 1 qismiga demak 5 litr, keyingisiga 3 litr, oxirgi qismiga o'sha 2 litrdan sinov qilamiz. Chaqab yaxshilab yana ichini qo'shib yuryapmiz. Bo'ladi shekilliga. Qani bismillah boshladik. Hoppa. Yerni qoraytirib ketishini ham bir ko'rsatsangiz bo'lar ekan. Ozgina yurib, boshi qanaqa qorayapti, kenglari qanaqa qorayapti. O'rtasiga endi ko'p tushib qoldi. Endi u uzoqdan ham birop qo'ying. Qanaqa tutatib ketayotganda, shundoq. Voy, qamish zo'r ekan bu yo'q aka. Bir qismi. To'qay. Ha? To'qay. Qo'qay? To'qay. To'qay. To'qay nima degan? Qamsa. Qamishzor. Ha, u o'zbek alifbosida bormi shunda aka? O'zbek alifbosida? To'qay. Ha, bo'ldi. Xo'p, keyingisi bu. Xo'p, bu ham demak 800 litr suvni oladi, 4 gektarga sepiladi bu ham. Bu ham o'sha gektarga 200 litr suv hisobidan olinyapti. Aka, qanday, suyuqmikan, quyuqmikan? Quyuq. Quyuq. Hidi yo'qmikan, yo bormikan? Yo'q. Hidi yo'q, ha? Hali chirindidan hidi chiqmayaptimi mabodo? Yo'q, ha? Organikasi kamroqmi deymi? Alo. Hop. Qani ikkinchi traktor. Bismillah, ketdik. Aka, keyin orada ko'chatlardan olamizda, farqini ko'rish uchun 5-6 ta yoqdan bu yoqdan. Rozi bo'lasiz-da? Yagana ham bo'ladi, Tekkan. Mana bu suv tomchilari, ha? Mana bagdan ko'rsating, bagdan. Mana paxtaga tekkan mana. Mana bargiga ko'rsating-da. Sal uzoqroqdan olsa mana. Mana shunday cho'miltirib keladi. Bu ham mana, mana u ham mana yaltirab ketdi. Mashina tekkani yetadimi normalmi? Qizig'i bor-ku aka, sho'ra uncha suvni olmasa ekan o'ziga. Olmaydi, toyib tushib ketadi-da, siladi. Toyib tushib ketar ekan. Mana paxta mana ustida turibdi mana to'g'ri mana. Mana suv oqib turibdi. Mana. Sepib ketganda ham mashina cho'miltirib ketadi paxtani. Bo'ldi. Men ko'rsataymi buni. Mana shu yerga shunaqa qilib sepyapsiz, xudo xolasa. Ko'rinmas ekan ana. Mana o'zimda yaltirib ko'rinadi. Ha. Sal svet tushirsak, ha, zo'r yaltirib. cho'miltirgan bo'ladi-da mana. Bo'ladi aka. Mana sochamiz. Ha. Buni ham olib, buni ham tashib ko'rsatib qo'yadi. Mashina cho'miltirib kerak. Yo, bismillah. Oh. Suv sadirib ketganda solish kerak, yaxshi aralashadi suv bilan. To'g'ri. Ha. Qo'chqada aralashadi suv bilan. Yana ham yaxshi bo'ladi. Ha.
Salami chayamiz. Siz Instagram'da ko'p kiradi, men Instagramga qo'yasiz, ko'proq. Ha, endi YouTube'ga ham qo'yamiz. Hechqani yaxshilab chayamiz, ichida dori qolmaguncha. Keyin solamiz suv bilan qo'shib. Ey, Ko'ramiz, ikki toza bo'lgandan keyin sotib kelgandan keyin qo'shqani tashlab yuboramiz keyin. ha. Keyin tashlab yuboramiz. Xo'p. Xo'sh, akalar, soat 8:30 bo'ldi. Biz 7:30 da ishlovlarni deyarli boshlagandik. 1 soatdan beri shu yerdamiz. Hozir qorong'i tushib qoldi. Xo'p, pech taxtalarni keyinchalik qo'yamiz oxirida xulosalarda xudo xolasa. Lekin o'zimiz uchun men maydonlarni bo'lib akamiz bilan birgalikda to'g'irladik. Xullas, 3 ta zapravkaga 8 litr suv oladigan traktorga biz o'sha gektarga 5 litr hisobida sinovlarni qildik, sepdik. Ikkinchi namunamizga o'sha yana 3 ta zapravkaga gektarga 3 litr hisobida argenni qo'shdik. Oxirida necha gektarga aka? Oxirgi namunamiz necha gektarga edi? 4 gektarga. 4 gektarga gektarga 2 litr hisobida sinovimiz bor. 3-namunamiz. Bitta o'g'itda 3 ta namuna dozada sepyapmiz. Xo'p, 4 gektarga yetadigan bo'lyapti. Ya'ni xo'p 12 gektar, 12 gektar, oxiri 3-namunamiz 4 gektar bo'lyapti. Demak, birinchi namunamiz 4 gektar uchun 20 litr, bu gektarga 5 litrdan to'g'ri keladi. 132 qatori oldi. Ikkinchi namunamizga bitta zapravkani hisob olinyapti 4 gektarga, demak 12 litr qo'shildi, bu 3 litr gektarga degani. Bu ham 132 qatori oldi. Xo'p, 3-namunamiz 2 litr gektar hisobida olinadi. Buni ham o'sha bitta zapravka, ya'ni 4 gektarga 8 litr, ya'ni 2 ga bera 4, 8 litr qo'shildi. Jami 4 gektarga sepiladi. Shu bilan namunamiz tugaydi. Gektarga 2 litr, demak 44 gektar qatorga 44 qatorga oxiri sepilyapti. Yana oxirida xulosalarni xudo xolasa o'sha pech taxtalarni qo'yib, chiroyli qilib, o'sha maydon qilib, chegara qilib, bu qismiga mana bundan sepildi, bu qismiga mana buncha doza sepildi deb turib ko'rsatib beramiz yorug'roq paytda. Hozir qorong'i tushib qoldi endi. Xo'p, davom etamiz bo'lmasam, hali sepib bo'lmadik. Xo'p, mana oxirgi zapravkasiga hozir qo'shib beryapmiz. Traktorga sovoramiz. Oxirgi ishlovsi. Oxirgi ishlovi. Bo'ldi, bo'lmasam xudo xolasa natijalariga yana kelamiz. Sizlarga ulashib ketamiz. O'ylashimcha kamida 5 kun bo'lmasam 1 haftalardan keyin kelamiz kamida. Hammaga rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar. Chayamiz. Yarmini bunga soling. Ha? Oxirigacha kuzatib turasizlar. Rahmat.